Bir cholning Zaporojye Nexia'ga urildi. Nexia'ning chirog'i sindi, tushdi, surildi. Bir cholning Zaporojye Nexia'ga urildi. Nexia'ning chirog'i sindi, tushdi, surildi. Bo'g'ilib cholga dedi Nexia'ning egasi: "Bilasizmi, qanchaga tushar buning chegasi? Bitta chirog'in o'zi 1000 dollarsiz bitmaydi, hatto moshinangizni sotsangiz ham yetmaydi." "Eyvoh, nahotki?" Chol dedi: "Bolam, to'xta, xudodan ku bo'lsa ne, ko'rsataman bir narsa. Moshinamga o'tirki." Qo'ynidan bir xumchani olib shivirladi chol: "Bizga ko'k choy damlab kel, hoy jin, qani, chiqa qol." Xum ichidan jin chiqib, choyni qildi muhayyo. Yigit yoqasini ushlab dedi: "Astag'firulloh, u bunday mo'jiza."